2016 yildan buyon Olmaliq kon metallurgiya kombinatining tarkibiy bo'linmasi sifatida o'z faoliyatini olib borayotgan noyob metallar va qattiq qotishmalar ishlab chiqarish bo'yicha ilmiy ishlab chiqarish birlashmasi yuqori salohiyatga ega. Bu yerda molibden va volfram mahsulotlari ishlab chiqarish uchun amaliy tadqiqotlar o'tkazish va yangi ishlanmalarni amalga oshirish, nodir metallarni qayta ishlash uchun zamonaviy ilg'or texnologiyalarni o'rganish, joriy etish va sanoatni rivojlantirish, toza metallar, qotishmalar va kompozit tolalarni ishlab chiqarish, ishlab chiqarish quvvatlarining ko'tarilishi hisobiga ishlab chiqarish hajmlarini oshirishni ta'minlash, shuningdek, eksport salohiyatini oshirish kabi vazifalar yuqori natijadorlik bilan amalga oshirilmoqda. Xususan, birlashma tomonidan joriy yilning 7 oyi davomida barcha ishlab chiqarish ko'rsatkichlari bajarilishiga erishildi. Jumladan, 2022 yil yanvar-iyul holatiga ko'ra reja bo'yicha 135.6 milliard so'mlik sanoat mahsuloti ishlab chiqarilishi belgilangan edi. Amalda esa 238 milliard so'mlik sanoat mahsulotlari ishlab chiqarilgan holda reja 175.5% ga bajarilganini alohida ta'kidlash joiz. Ishlab chiqarilayotgan mahsulotlarning eksporti bo'yicha 5.8 million dollarlik reja belgilangan bo'lib, birlashmada 20.6 million dollarlik mahsulot eksporti amalga oshirildi hamda reja 357.7% ga uddalandi. Mahalliylashtirish dasturi ham birlashmada samarali amalga oshirib kelinmoqda. Dastur doirasida 42 ta loyiha asosida 62 million 735 ming so'mlik mahsulot ishlab chiqarilib, reja 100.7% ga uddalangan. Texnologik ishlab chiqarish tartibiga qat'iy amal qilish, ishga bo'lgan jiddiy yondashuv va mas'uliyat sabab 7 oyda birlashma tomonidan ishlab chiqarishdan 115.8 milliard so'mlik foyda olingan. Bu esa Olmaliq kon metallurgiya kombinati ishlab chiqarish zanjirida muhim natija demakdir.